Assalamu aleýkum, qadrdonlar, yaxshimisizlar, armonlar, sog'lik omonlikda yuribmisizlar? Charchamasdan mana bu oqshom qo'ygan jo'jalarimiz bugungi holati, joyini o'zgartirib, yana ko'chirib, endi tegilarini tozaladik. Bu yerga jo'jaxonani. Jo'jachalar 19 dona jo'ja chiqarib bildik. 21 dona tuxumdan. Bir dona jo'ja shu oyoq kiyimdan qolib nobud bo'libdi. Bir jo'jamiz o'lib qolgan oyoq kiyimda. Shu bilan 18 jo'ja yuribdi, lekin yomon emas. 21 tuxumdan 18 jo'ja chiqarib olib bildik. O'ta zo'r natija. Bu o'zlarimiz tuxumdan chiqdi, bu o'zlarimiz o'ylaydi tuxumdan tashlab edik. Badan chiqqan jo'ja sori bir dona. Keyin yana qaysi bor ekan? Boshqasini bilmayman xullas. Keyin bu o'zlarimizni o dakan to'qimiz bor edi bir dona. 3 dona tuxum tug'ib o'ldi-da u bechora. Shuni tuxumlaridan ham chiqqan jo'jalarimiz bor. Uchta ham chiqdi shu tuxumlarni. Shu bir jo'ja oyoq tagida qolib o'lgan. Shuniki o'ldimi yo olgan tuxumlarimizni biri o'ldimi bilmayman. Shu ikkisi shu o'daydi ekanligidan chiqdi aniq. Keyin mramor dashanimiz yana. Dashan jo'ja. Mramordan chiqdi endi bu. Jo'jalarni ko'rib tursiz, hammasi sog'lom narsa. Yani mramorlarda olib bosirgan tuxumlarimiz 14 tuxumdan почти hammasi ishladi menimcha. Birisi ishlamagan bo'lishi mumkin. Xullas, mana olgan jo'jalarimiz tuxum yeb turibdilar. Tuxum berdik. Start ham berib turibman, azon bilan start berdim. Xullas, yeb turibdilar berilgan narsalarni. Suv danlarni qo'yib, suvlarni beryaptik. Suvlarni ham ichib turibdilar. Tovuq ajoyib. Tovuqning tagina polni hamma jo'ja sig'di. Hamma jo'jani bosib yotibdi. Jo'jachalarimiz zo'r chiqdi tuxumdan lekin. Ochish bilan ham yaxshi bo'ldi. Jo'jalarimiz ham sifatli chiqdi. Shu dakanimiz birinchi yil edi. Birinchi tuxumlari edi shu. Shu 3 dona tuxum tug'di. Xo'roz ham yashadi, dakan tovuqimiz ham yashadi. Lekin jo'jalarni ko'rib turibsiz, jo'jalar sifatli, sog'lom, chaqqon jo'jalar. Yaxshi narsalarni bolalar shu. Eson omon katta-katta. Bu narsalarni boqamiz endi xudo xolasa. Uyga jo'ja qolmadi. Hamma jo'jalarni sotib turib edik. Shu endi bularni qo'yamiz. Saqqolli olib kellarimiz ichida bor edi. Saqqolli. Bular oq, bular. Oq bramalar. Bu menimcha oppoq bo'ladi bu. Buni boshqa bir begona sveti bo'lmaydi, rangi bo'lmaydi-da. Bu oq oppoq bo'lishi kerak. Tovuq shunday edi-da, oppoq tovuq bor edi bir dona. Shundan chiqdi. 18 dona jo'ja, 5 dona dakan, 13 dona brama. Bramani ham bir 3-4 xili bor. Yana bor, shulardan chiqdi menimcha. Endi ya o'zlarimizning saqqoldan chiqdimi endi bilmayman. Ish qilib mangalar ham chiqdi yana. Kul rang. Ajoyib narsalardan ham bor. Shulardan ham bir bor, bir 3-4 dona. Saqqolli bor. Shuning gap. Keyin ko'chalarimiz chiqib boshladi, xudo xolasa. Endi jo'jalarimiz ham chiqishni boshladi. Shu tug'ib sal yotishda solashtirib turibdilar. Windows chiqarotir, do'shib turibdi. Windows chiqarotir, tuxumlar do'shib turibdi. Windows chiqardi 2 dona jo'ja. Chiqdi tagida xudo xolasa. Keyin bu indukni yana bostirdik. Jo'jalarni oqshom olib ketdilar. Berberdik-da, chiqarib berberdik jo'jalarni. Endi boshqatdan yotiribmiz. Mana o'tgan safar 3-marta bostirsakmi deb video qo'yganimizda ko'pchilik bostirmang, Индюк ni qiynaysiz, yaxshi qiynaladi deb kommentariya qoldirdilar. Bu индюк endi juja boqtiramiz bu yoqdan, xudo xohlasa arg'i индюк lara bostirishimiz mumkin. Bu индюк ning teyinida shu chiqayotganlarning teyinida tuxum ko'p edi to'g'risi. Birsida 19, birsida 20, 21 tuxum bor edi, 60 tuxum bor edi 3 индюк da. Shularni har birini 5, 4 tuxumini oldimda, buni teyini 15 tuxumni o'tirdim. Hamma tuxumni do'shib turibdi jurniki. Shu do'shib turgan tuxumlarni bosib yotibdi endi. Xudo xohlasa shularni chiqarsa, keyin orayonda chiqqanlar bilan bir 25-30 jujani o'zini boqtiraman. Qolganini ko'ramiz. Eson omon chiqsa 60 tuxumni hammasi chiqishi kerak. Hammasi ishlab turibdi, junni ko'rib turibdilar. 3 индюк da. Shuna bu индюк imiz bo'sh qoldi. Jujalarni topmay yaxshamon mana qiynaladi. Teyinda hozir bir dona ko'ka juja bilan shu bir 14 tana, 15 tana tuxum bor. Bu tuxumlar hammasi junni ko'rib turibdi do'shib. Ertangadan, ertang обед laridan chiqadi hamma jujasi. Keyin qolganini ari jujalardan qo'shib boqtiraveramiz deb turibman endi, xudo xohlasa niyatlab. Umuman juja begona ko'rmadi. Hamma jujani kurka juja teyinda chiqmadi, lekin shu kurka jujalarni ham olib turibdi teyina, tovuq jujalarni ham olib turibdi teyina. Bu индюк imiz shu tovuq teyinda chiqardik-ku, tovuq teyinda chiqib turgan jujalar shu индюк da chiqdi. Bu индюк ni yana tuxum bilan to'ldirdik teyina, yotibdi bu. Brahma, xullas, o'zlarimizni bu xanakilardan ham bor teyinda tuxum ko'p. Bir ko'p emas, 17-18 tuxum bor teyinda, tamom ko'p emas tuxum. Endi yotibdi shu tuxumlarni bosib. Xudo xohlasa eson omon chiqarsa. Shunday gaplar. Yana bu jujalarimizda eng chiroyli narsalar chiqdi. Keyin aryonda oqshom bir индюк oldik bozorda. Tuxumi bilan tuxum ham oldim, olib edim oqshom. Tuxum yetishmay turibdi, tuxum yetishmay boshladi. Keyin kuzatuvchilar shu bizani kuzatadilar, xonqa territoriyasidan, xonqa ichida kuzatadilar. Индюк tuxumi bo'ladigan bo'lsa, kelishgan holda chiqaramiz. Ya sotadigan bo'lsangizlar, sotib olib ham chiqarib turibmiz endi. Agar ishonchli tuxum bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon, Telegramdan yozsangizlar ham o'zimiz aloqaga chiqib ishqilib tuxum yetishmay turibdi hozir. 3-4 индюк im ikkinchi partiya bosiraman deb qo'yganlarim, birinchi partiya yotib turibdilar, yonida bir 2 индюк im yotibdi hozir, yangi qo'rq bo'ldi. Hech birida tuxum yo'q hozir menda. Ya yaxshiroq narsalar bo'ladigan bo'lsa, kelishgan holda chiqarib ham beraveramiz. Agar tovuq tuxumi bo'ladigan bo'lsa, yarimcha ham chiqarib beraveraman. Endi bostirmaga vash topmay yurganlar bo'ladigan bo'lsa-da, shu navna bostirarlarni bilmay yurgan bo'lsalar, ya inkubatorga ishonmay shu tovuqda chiqaraman deb yurganlar bo'lsa, shu aloqaga chiqsangizlar, индюк ka tashlaymiz. Chiqqan juja yarim-yarim bo'lishib qo'yamiz, necha chiqadigan bo'lsa. Shu kelishgan holda chiqaramiz. Ya sotiladigan tuxumlar, индюк tuxumlari ishqilib ichida yaxshiroq narsalarning tuxumlari bo'ladigan bo'lsa, bu narsalarni ham olib chiqarishimiz mumkin, kelishib bilsak. Hozir endi shu chiqarayotgan 3 индюк, xullas aranda yotgan yana bir индюк im bor. Bir 5 индюк ka tuxum bosirish kerak. Xudo xohlasa endi shu 5 индюк ni tuxum topsak bostiramiz, aytganimizdek kelishib bostiramiz. Shu xonqa ichi bo'ladigan bo'lsa, ya boshqa yerdan tuxum olib keladiganlar bo'lsa ham bostirib beraveramiz. Farqi yo'q. Yarim bo'ladigan bo'lsa yaxshi narsalar, dakam bo'ladimi ya brahma, mramor, boshqacha порода lar bo'lsa ham yarim-yarim chiqarib beraveramiz. Farqi yo'q. Mana индюк larimiz, индюк larimiz barliq kurk bo'ladi. Shu индюк lar tuxumda. Yotishga yaqin. Bu yotganlar ham, aranda yurganlar ham hali bir 12-13 индюк imiz bor yotadigan. Menga ko'ring, Telegram nomerlarimiz profilda bor, WhatsApp, Telegram yozib aloqaga chiqaman desangizlar. Siz sog' bo'ling, salomat bo'ling, qo'llab-quvvatlab, like bosib, подписка qo'ysangizlar xursand bo'lamiz. Hammaga omad. Katta rahmat hammaga qo'llab-quvvatlab turganlarga.